Apajon, aynan o'zimni apajonim. 3-4 kundan beri ancha zerikib qoldik apajon, bir 4 ta hangama qilaylik. Qarang, mana shu oxir paytlar ichimdagi gaplarni chiqara olmayapman-da. 2-3 marta chiqarib ko'ring, sevib qolasiz chiqarishni. Bo'ldi apajon, tushunardim, tamam. Shu 2-3 marta yaxshi chiqarsak, yaxshi kutadi bo'lmasa. 2-3 marta chiqaring. Xo'p debman gapa, men baqirasiz. Qachondan chiqarsam bo'ladi? Mana bugundan qiling shu ishni. Bo'ldi, tamam apajon, tamam. Bugundanmi? Tamam apajon, bugundanmisa bugundan. Bugundan tolga chiqargan. Bittasi siznikini. Nima menikini? Tinchlikmi apa? Nima unga qarayapsiz apajon? Tilingizni qichitdimi bittasi? Yo'q, tavba qiling apajon. Nima men tilim qichitish kerak? Ichingizni qichitdimi? Be apajon, siz bugun bo'ldi qilasizmi apa? Qichima kasal bo'lgan deb o'ylayapsizmi? Mani tavba. Nima men achim qichitadi apa? Mana kelyapti, sizni qichityapti. Be, kim qichityapti? Qichitdingiz bunikini. Bila. Apajon hech narsa qilgani yo'q bu. Indamay o'tiribdi apa? Buniki qichidi уже, bo'ldi. Nima qiladiki u? Hech nima qilmayman. Apajon, men uyga ketaman. Apajon, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamma jon qichib tashadi.